Qadrdonlar qora bayrni uzunidan sotuvga yetib keldi. Birinchi Cadillac IQ L, ya'ni longini obzor qilayotgan o'zimiz bo'lsa kerak. Hammaga assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Qadrdonlar, sotuvga 2026 modellari yetib keldi. Bunaqa narsa hali bo'lmagan. Keling bitta ko'rsatib o'tib keting. Uzun kuzovda, kalta kuzovlar sotuvda bor. Mana endi uzun kuzovda keldi. Oldi ko'rinishlarni qarang. Alloh hammaga yetqizsin. Endi ponni elektropaket. Buni ot kuchi 750 ot kuchiga ega. Bitta zaryadkada to'liq 740 km masofa bosib o'tadi. Mingdan oshiq newton-metr. Bitta ko'rsatib o'tib keting. Maza qo'raman ham. Yonishlarni qarang, 22 diska ballonlar turibdi. Pnevmada. Ichini ham bitta ko'rsatib o'tib keting tezlik bilan. Ponni elektropaket. 26 modelga kerakli bo'lgan hamma narsa cho'tdim hayo. Adaptivniy cruise control, sideniyada massaj, hamma narsasi bor. Abagrev tepa tomlari, panorama, oyna. Bu yana qaytarganimdek 26 model longi bo'ladi. Bitta sidenani ham ko'rsatib keting strochkalari bilan. Voy, maza qo'raman deyman bunga. Cadillac eng luxury mashinalardan biri bo'ladi. Haqiqatan pulga sotib olib, buni ichida yurgan odam his qiladi shuni. Keling endi long tushuntirib ketamiz. Bu qadrdonlar aytganimdek 6 o'rindiqli. Albatta longida ba'zi uzun bo'ladi. Ochilishini qarang. Mashalloh, Alloh hammaga yetqizsin. Qarang, longida yana orqada ham ko'proq joy qolar ekan. Polnistilarning boshqaruvi hammasi knop orqali. Buni yana eng qiziq joyi shu go'dasiga o'rtoqlar bir 3-4 ga yaqin go'da bilan 0 dan 100 ga qo'zg'alishi 5 sekund. Keyin bilasizlar, katta pavrotga kirganda uncha mashinalar eplolmaydigan narsada bu funksiya shunda bor. Katta pavrotlarga kirganingizda mashina tekis qayilib beradi. Bismillah. Yana qaytarganimda birinchi bo'lib o'zbek segmentida long yorishtirib berayotgan Uskasar jamoasi bo'ladi. Bu uzun kuzov yana qaytaraman 26 model.